O'yam, sizga o'xshagan sovuqqon edi. Va meni yoqtirmas edi. Shuncha sekin ortidan poylab kafening ichiga kirdim. Qarasam, kafeda bir ayol bilan o'tiribdi. Nega kelding? O'tirishni buzish shartmidi? Qo'rqmasdan qizim deysiz qaray. Uyimizda esa o'g'lingiz bor deyar ekan. Kim ekan bolam? Bilmadim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Pitsa sizga. Voy rahmat kattakon. Tapsini olib bo'laman. Yuring, yuring. Bo'pti bolam. Biz bilan yaxshi yashaysan. Shirin qizim. Oyimga oboring. Yig'lamagin qizim. Oyimga oboring. Halkun ichib ketasan.